Boyna qarasam video olinmayotgan ekan. Mayli, qo'shib qo'yamiz. Xo'sh, mana shuncha o'zgarishlar bo'lib ketdi. Mana bizning bir raqamiga bir qavatli uy, ikki raqamiga ikki qavatli uy. Uxlab olaylik. Mana shinamgina basseynchalar bilan bir raqamiga do'stlar mana uy tayyor bo'ldi. Albatta bu uyni umumballi sistemada baholang. Endi esa ikki raqamiga bitta uy qurishni boshlaymiz. Mana tayyor bo'ldi ikki raqamidan uy. Lekin nimadir xatodek. Bu yerlar to'g'ri. Ana endi bu uyga xo'sh, oynalar qo'yib chiqamiz. O'ylab qarasam oynalar shartmas ekan. Mana bulardan qo'yib tashlayman. Prosta pastga bir blokka chiroyli chiqadi degan umiddaman. Ajoyib. Bu yerlarga albatta oyna kerak, pastki qavatlarga. Axir oynasiz bo'lmaydi-ku. Oynasiz hayot betartib hayot. Men shunday gaplarni ham bilaman. Artefaktda o'rganib oldim. Artefakt akada. Mana. Tayyor. O'ylab qarasam bu yerga kiradigan joyni unutibman. Mana qilib qo'ydim. Xo'sh. Ana endi esa bu yerlarga mana zinapoya qo'yib qo'yamiz va bu yerga ham yaxshi ham bilib qoldim. Bo'lmasam, xato bo'lib ketdi. Bo'lmasam yana kommentda yozib eslatib qo'yardilar. Zinapoyalardan ham muammo yo'q. Bu yerlarga esa bundan bitta, bundan esa ikkita. Ana ko'p joyni ham egallamadi. Ana endi esa yotoqlarni qo'yishni boshlaymiz. Albatta bizga kitob ham kerak ikkinchi qavatga. Xo'sh, bu yerlarga mana shunaqangi kitobchalardan qo'yib tashlaymiz. Mana shunaqa. Albatta chiroyli chiqadi. Bu yerlarga esa shamchadan qo'yib qo'yamiz. Yana nima bo'lib qoldi? Albatta 10 ballik sistemada baholang. Qaysi uy yoqqan bo'lsa kommentda ham yozib qoldiring. Albatta bularni eksperiment sifatida tekshirib ko'rsangiz ham bo'ladi. Yaxshi uylar kreativda faqat. Bu yerga bitta yotoq, qamali ikkita yotoq kengishroq bo'ladi. Keyin esa sandiq. Bu yerga bitta sandiq, bu yerga ham qo'yib chiqamiz. Tepaga ham qo'ysa bo'ladi. Mana shunaqangi qilib mana ikkinchi uyimiz ham tayyor bo'ldi. Bu yerga bitta, bu yerga ham bitta. Narsalarni bemalol solib, ovqat pishirib yesa bo'ladi. Ajoyib. Ikkinchi uyimiz ham tayyor. Endi uchinchi uy. Xo'sh, bu va bu yerga qo'ysak tayyor. Menga bu 123 raqamini eslatyapti. Voy. Mayli, endi taqdirga tan berib buni ham shunaqa bezatamiz. Bu oyna bunga bir xil bo'lib qolmasligi uchun men bunaqangi qalin oynalardan ishlatmoqchiman. Endi hammasi bir xil bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Shuning uchun bu yerlarga qo'yib tashlaymiz. Tap va tap. Bu yerlarga ham qo'yib tashlaymiz. Albatta chiroyli chiqadi degan umiddaman. O'zim ham birinchi marta eksperiment sifatida sinab ko'rmoqdaman. Albatta kanalga obuna bo'lmaganlar kanalga obuna bo'lib qo'yishni tavsiya qilaman. Axir 258 talar obunachi bo'ldi oxirgi marta ko'rganimda. Iltimos 300 ta bo'laylik. Ikkinchi qavatga ham xuddi shuni qaytaramiz. Mana zinapoyalar bilan bu safargi uyga eshik qo'yaman. Eshiksiz uy qanday uy? Dabdala uy. Albatta bu yerlarga endi zinapoyalarni qo'yib chiqamiz. Bu tomoniga esa yana bu safarimga mana bu narsalarni va qo'shimcha qilib
bu va buni qo'yamiz. Zo'r chiqdi-ya. Ko'p joyni ham egallamadi. Ana endi esa sandiqcha xato bo'lib ketdi. Sandiqchalarni bu yerga esa bundan qaytaramiz. Yana bitta. Xo'sh, yotadigan joy qolmadi-ku. Bo'ldi, mana buni olib tashlasak, bu yerga bitta yotoqchani qo'yib qo'yamiz. Yana bu yer mana tayyor. Bu yerni nima qilsam bo'ladi ekan? Bu yerga hali bosh qotirmagan ekanman. Bu yer Ismoil. Bu yerga mana bu narsalardan qo'yib chiqamiz mana. Yaxshi chiqdi degan umiddaman. Bu yer qandaydir xona bo'ladi, o'zim ham bilmayman. Do'stlar, bu uy ham tayyor bo'ldi, lekin oldinda men eshik qo'yib qo'ymasam tinch tura olmay qoldim. Mana 3-uy ham tayyor bo'ldi. 6 raqamiga o'xshab qolganmi? Yo'q. Endi esa 4-uy. Mana 4 raqami ham tayyor. Demak, bu yotoqxonasi tepada bo'ladi, hamma xonasi tepada bo'ladi. Lekin ochiq osmonda uxlaydimi deyman. Chunki oynalarni qo'yib chiqyapman. Agar tepaga ham blok qo'ysam 9 raqamiga o'xshab qoladi. Bu yerga ham zinalarni qaytarib qo'yamiz. Mana shu zina poya ko'p joyni egallaydimi deymanda. Shu xato qo'yamanmi? Mayli. Nima ham deymiz? Bo'ladi. Bu yerlarga ham qo'yib chiqsak tomosha qilib yotadi. Qarach. Bu yerlarga mayli, bu yerlarga ham qo'yib chiqamiz. Xo'sh, mana va mana tayyor. Yaxshi uy chiqdi degan umiddaman. Yana bu yerga bu safar bu yerga yotoq, bu yerga esa kitob, bu yerga ham, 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 bu yerga ham va bu yerga. Albatta kallish siqadi. Xo'sh, endi bizga sandiq kerak bo'ladi. Qaysi biriga olsam bo'lar ekan? Hech qaysiga bo'lmaydi. Qaysi biriga olgan ma'qul bo'pti mana ular. Xo'sh, bizga sandiq kerak. Albatta bu ham yo'qsa, o'z fikringizni izohlarda 10 ballik sistemada baholang. Men esa qurishni davom ettiraman. Bu safarimga bular bu yerda turadi. Mana, bu nima bo'lib qoldi? Mana, bu yer ham tayyor. Judayam ajoyib chiqdi. Qani tashqaridan ko'ramiz. Bo'ladi. 4 raqamiga o'xshadi-ku zata. Do'stlar, ikkinchi qismni ko'rishlarini xohlasalaringiz, albatta bu videoga 10 ta like qilinglar. Ikkinchi qism albatta chiqadi. Qarchi, like'larni bosaveringlar, banglatib ikkinchi qismni ham chiqaraman.